murmur atrini sizlar boshqacha ko'rinishda ko'rdingizlar, bilasizlarmi? Murmur atrini qorasini yonida takoy bunaqa pushistый pumpaloqchalari bo'ladi. Bu вообще boshqa variant qizlar, bilasizlarmi? Voy, krishkasini oldim. Ketdik. Qaranglar. Xullas kalom, murmur atrimiz yangicha ko'rinishda. Bu ham ko'rinishi takoy barxitni bo'lib, hidi esa vashi boshqacha. Murmur sevuvchilar tez bu yoqqa keling, yaqinroq keling. Ketdik. Voy qizlar, haqiqatdan ham o'tkir, hamchi shokoladni yaxshi ko'rasiz-ku? Takoy kakao, kofe, вообще nima deydi, buni tushuntirib bo'lmaydi. Bir marta olingchi, bundan olsangiz, haligi kichkina murmur ishlatmay qo'yasiz, ishoninglar. Pushaymon qilmayapman, olgan narsalarimga pushaymon qilmayapman. O'sha hammasini olib xursandman. Febrli kompaniyasining har bitta atri men uchun juda bebaho qizlar. Men har doim o'sha Rossiya davlatida yashaganimda Letwal degan magazindan постоянно o'zim uchun atirlar olardim. U yoqda kichkina atrizam $100. Ashaqda men o'zim uchun atir olar edim. Uje ulardan chiqib ketib, hozir shu kompaniyaga kirgan bo'lsam, shu 24-yilning oxirida kirgan bo'lsam, hali men Letwalga kirmadim. Shu safar ham Rossiya bo'lganimda, shu konferensiyaga borganimda kirmadim. Letwalga kirmadim. Men Chanel ishlatardim. Chanelni bilasizlar, originali qanaqa qimmat. Chanel ham o'sha ishlatmay qo'yganman. Turibdi. O'sha shkofimda turibdi Chanel bir chekada chang bosib. Chunki o'sha Febrli kompaniyasining mana shu atirlari meni ichimdan joy oldi. Inson vkusi o'zgarar ekan. Haqiqatan o'zgarar ekan. Siz xuddi faslga o'xshaysiz. To qishda unaqa, to yozda bunaqa. O'shaning uchun o'zingizni garderobingizda kiyimlaringizni yangilaganingizdek, xarakteringizga yangilik kiritganingizdek, atirlaringizni ham yangilab turinglar.